manga bm chempioni Justin Gage qo'shildi u keyingi hafta Holloway bilan jang qiladi ufcuchuz turnirida Justin bir haftadan keyin vazn qilasan tiklanasan hamma media kunlar tugaydi nigohlar jangi ham tugaydi bu lahzalar senga qanchalik tezkor o'tmoqda oh, but... ha albatta bu o'yinning bir qismi shunga men bundan lazzat olaman oxirgi ikkita jangimga 10 kun oldin kelganman hammasiga moslashish uchun tezkorlikda va hamma narsaga tayyorlanmoqdaman seshanba shunga bu narsalar bo'ladi mashg'ulotlar lagerida ham bu ishni qildim hammasi kutganimdaki bo'ldi hammasi tayyor endilikda oldimda raqibim va yeah, hozirda ham beded videolar chiqmoqda va sani gaping juda ham mashhur bo'ldi ya'ni Maxni doktorlar to'xtovi bilan mag'lub qilmoqchiman deding bu qachon olingan edi bilmayman ammo bu jangda sen qanday yutasan deb o'ylaysan fikring qanday yoki jangnda shunday tugadi deb o'ylaysanmi man o'ylaymanki <hamsa> Ma bu zo'r natija bo'ladi ma <mile> makga katta hurmatim bo'lsin agar men uni ko'zni yerta olsam qo'lni sindirsam yoki yura olmaydigan qilsam men uchun bu ideal holat bo'lardi ya'ni uni uxlashga yuborgandan ko'ra ammo u mani nokaut qilishga harakat qiladi shunga men ham uni nokaut qilsam hech qanday vijdon qiynalishi mancha bo'lmaydi shunga bu meni 8-9 hafta oldin aytgan gapim edi ha hozir man zo'rroq formadaman hozir o'zimga ko'proq ishonmoqdaman jang qanday bo'ladi ko'ramiz man slamahache bilan bir ikki hafta oldin gaplashdim u iyunda jang qilaman dedi unga iyunda kimdir qaytsa ideal bo'lardi jang jiddiy travma bilan bo'lmasa san uni paridagi nokaut qilsang ya'ni maksni san birinchi iyunda qaytishga tayyor bo'la olasanmi sani kuta olamizmi bugun to'g'risini aysa man bu haqida o'ylamagandim ammo ideal holatda olivera va sarukan jangni pretendent jang deyishmoqda agar g'olib bo'lgan jangchi gunda jang qilsa men bu jangda g'olib bo'lgan jangchi bilan Madison medson squergardenda noyabrda jang qilgan bo'lardim Menga bu ideal bo'lardi Menda tayyorlanishga dam olishga trenirovka qilishga va tiklanishga yaxshi vaqt bo'lardi bu man uchun ideal hodisa bo'lardi ammo ko'ramiz alivera ham nima qila oladi jangdan chiqib keta oladimi yo'qmi agar sarukam g'olib bo'lsa islom bilan chiqadi chunki bu jangda titul jangi deyishmoqda u islom bilan jangni o'tishi kerak yeah, agar dastin pari imkoniyatni olsa xafa bo'lasanmi <laughs> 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 ha man xafa bo'laman ha adolatli islom san bilan jang haqida gapirdi habib ham bu haqida gapirdi bundan tashqari biz geji bilan jang qilmoqchimiz deyishdi endilikda bo'lsa maks bilan jang qilmoqdasan bu bolalarni fikri haqida nima deysan <laughs> chunki sani boshqalardan ko'ra bu titul jangga arzishingni gapirishmoqdaku hamma o'ylaymanki bu sport qanday ishlashini bilsang misol uchun man fidiyev bilan jang qilganman nomer ikki jangchini nokaut qilganman shunga hech kim qolmadiku olivera u bilan oktyabrda jang qilishi kerak edi va bu jangda g'olib bo'lgan jangchi bilan man fevralda jang qilishim kerak edi ammo bunday bo'lmadi shunga mana hammasi qanday bo'ldi endi bo'lsa qanday bo'lishini ko'ramiz dahshat mma kanali uchun tarjima qilindi iltimos yoqqan bo'lsa layk bosing yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglr mingta dahshat laykdan keyin bugun yana video dahxshat armiyasi hammalarga prosmоtr uchun rahmat